Bugünkü Toshkent City haqidagi yangilik haqida gapirmoqchi edim. Kirish pulli bo'lgani juda ham to'g'ri bo'lgan deb o'ylayman. Chunki o'tda birinchidan aylanish uchun boriladi. Ikkinchidan o'tga borgan odam bemalol yurgisi keladi. Necha marta kirgan bo'lsak, umuman bemalol yurishi yoki u yerda aylanishi iloji yo'q. U yerda qilingan shuncha xarajat просто o'l qilingan. Shunaqa oyoq osti qilingan mehnatga, shuncha qilingan san'at asarlariga odam achinadi. Ikkinchidan, dunyo bo'ylab yursangiz, bunaqa joyda aylanish 100 dollar, 200 dollar. Borib boshqa davlatlarga hamma olib chiqib o'sha pulni beryapti. To'g'rimi? Chetga chiqsangiz 1000 dollar, 2000 dollar, 5000 dollar bo'lsa ham berib kelyapsizlar aylanib. Endi nima O'zbekistonni eng chiroyli joyi, eng chiroyli aylanadigan joy bo'lyapti. Sizlar xohlagandek, sizlar maza qilib aylanadigan bo'lishi uchun bu yerni bunaqa ushlab turish uchun o'ziga yarasha xarajatlari bor. Men to'g'risini aytsam, kirib u yerdagi atmosferani ko'rib, odamlarimiz shunaqa behurmatlik qilib, shunaqa foydalanganligini ko'rib, o'sha gazonlarni ustida uyingizda bir gazon qilsangiz, agar kimdir oyoq kiyim bilan gazon bo'lmasa, gilam emas, oyoq bilan chiqishga qo'ymaysizlar. Shunaqa darajada yomon ahvolga kelib qolganligini ko'rib, men o'zimni to'g'risini aytsam, ko'nglim shu narsa o'tib turgandi. Chunki shunaqa katta joyni ushlab turishni o'zi bo'lmaydi. Bu narsani to'g'ri tushuninglar. Chunki sizlar maza qilib aylanib, ko'ngillaringizdagidek aylanib, hordiq chiqarishlaringiz uchun bu judayam qiyin. Ikkinchidan, chetga chiqib shuncha pulni berib kelgandan ko'ra, o'zimizni mana shu sizlar uchun, sizlarni yurishlaringiz uchun ishlayotgan ishchilarni pulini beryapsizlar, aylanadigan bo'lsalaringiz. И uchinchidan, maza qilib aylanib yurasizlar. Ishi bor ham, ishi yo'q ham, sizlarni aylanishlaringizga xalaqit beradigan odamlar ham hammasi o'sha yerda yuribdi. Hammasi o'sha yerda yuribdi. Sizlar bitta joyga o'tirib ovqatlansalaringiz ham 200 ming so'm, 300 ming so'm pullaringiz ketadi. Nima 10 ming so'm, 20 ming so'm sizlar bemalol yurishlaringiz uchun, bir kunlaringizni zo'r o'tkazishlaringiz uchun beryapsizlar. O'tda nechta restoran ishlayapti, nechta boshqa qotdi, hammasini ichida bemalol kirib, bemalol yurasizlar. Hech kim xalaqit bermaydi. Ortiqcha sizlarga yoqmaydigan holatlar bo'lmasligi uchun deb o'ylayman. Shu uchun hokimiyat ham o'zidan o'zi qaror chiqarolmaydi. Hamma narsani yomon tomonini ko'rmaslik kerak. Ancha chetga chiqib 10 ming dollar, 20 dollar, 1000 dollarlab pullaringiz ketsa ham hech narsa deyolmaysizlar. Arzimagan bir choy chaqa uchun butun hamma internetni shov-shuv qilib vohima qilish shart emas edi. Mana bu narsani yo piar yoki intriga uchun gapirayotganim yo'q. Men o'zim ham necha marta kirib bemalol yurolmadim. Bir hamma qatori yurolmadim. Chunki odamni asabiga tegadigan holatlar juda ham ko'p. Shunaqa oyoqlarni ostida musorli narsalar to'kilgan, tuplangan, boshqa qilingan. Buni sizga bizga o'xshagan odamlar borib tozalaydi, yo ko'chadan siz aylangan odamlar birontasi tozalashga o'shatga yoki o'shatda bir obodonchiligiga hissasini qo'shadimi? Qo'shmaydi hech kim. Ay, yoqmayotgan bo'lsa bormaslik kerak, bo'ldi. Sizlar qilayotgan xarajatlaringiz oldida bu qo'yilgan narx, bu arzimagan pul. Zooparkga kirib bitta maymun tomosha qilishga kirsalaringiz ham berasizlar 20 ming, 30 ming, 50 ming so'm pullaringiz berib, ikkita narsa olib chiqsalaringiz 300 ming so'm, 400 ming so'm pullaringiz ketadi. Hamma chiqarilayotgan qonunlarimizni, chiqarayotgan bo'layotgan yangiliklarimizni yomon tomonini olib muhokama qilaveringlar, iltimos. Ozgina rahbariyatni ham tushunish kerak. Ularga ham oson emas. Ularni ham har kuni asabbuzarlik, muhokama, nima qilamiz, nima qilamizlar, menimcha ularni ham charchatsa kerak. Shuning uchun menimcha faqat yordam berishlaringiz kerak. И sizlar xohlagan shahar, sizlar xohlagan ko'rinishda, sizlar xohlagan maza qilib aylanib ketishlaringiz uchun mana bundan buyog'iga hech qanaqa asablaringiz buzilmaydi, hech qanaqa oyoqlaringiz tagida narsa bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi. Arzimagan shu stankaga beradigan puldan sal ko'proq pul berasizlar, o'zlaringizni vaqtlaringiz bilan o'tkazasizlar. Shuning uchun men xohlaymanki, hamma narsani yomon tomonini muhokama qilish kerak emas. Bir yilda necha marta borasiz? 3 marta, 4 marta borasiz? Har kun borayotgan joylaringiz pullik qilib qo'yilgani yo'q, har kun foydalanadigan narsalaringiz emas-ku, to'g'rimi? Undan ko'ra boshqa narsalar haqida o'ylaydigan, bir qayg'uradigan, internetga chiqib olib gapiradigan narsalar bor. O'shalar haqida gapirish kerak, iltimos.